O'zbekiston Markaziy banki raisi bozor narxlarining davlat tomonidan tartibga solinish chorasiga qarshi ekanligini bildirdi. Oldinroq Prezident Shavkat Mirziyoyev prokuror va departament bozor direktorlarining narx borasida nazorat qilmayotganini aytib tanqid qilgandi. Rahbariyatning narxlarni tartibga solishi borasida fikrlari bir-biriga qarama-qarshimi? 16-oktyabr kuni videoselektorda Prezident Shavkat Mirziyoyev narx navolarini ma'muriy yo'llar bilan nazoratga olish topshirig'ini berdi. Bizda mahsulot yetadi. Bozorni direktor qancha ko'p narxni ko'tarsa, shuncha uni daromadi bo'ladi. Na prokuror indaydi unga, na departament indaydi unga. Departament endi oziq-ovqat ta'minoti bilan, oziq-ovqat xavfsizligi bilan shug'ullanadi. Adolat nuqtai nazardan qonun ustuvorligini ta'minlaydi. Prezident chiqishidan so'ng ayrim joylarda hokimlar narxlarni nazorat qilishga kirishib ketdi. Natijada Toshkent rastalarida lahm go'shtlar yo'qoldi. Baqqollar arzonroq narxda, ammo suyak va yog'li go'sht sota boshlashdi. Narxlar qog'ozda boshqa, sotuvda boshqa bo'lganligidan ba'zi joylarda mana bunday go'sht rostdan 48 ming so'm degan yozuvlar paydo bo'ldi. Davlatning narx-navoga bu tarzda aralashishi to'g'ri emasligi haqida izohlardan so'ng Markaziy bank raisi bu borada munosabat bildirdi. Bosh banker Mamarizon Nurmurotov ma'muriy yo'llar bilan aralashuv davlat siyosati emasligini aytdi va aybni mahalliy hokimiyati vakillariga yukladi. O'zbekchasiga aytganda sallasini olib kelsa kallasini olib kel degan bir tushuncha bor. Этих местных органов власти действия здесь мы против таких мер. И прежде всего наш президент от нас требует касательно этого вопроса, что цены должны стабилизироваться не за счет, так сказать, административного регулирования, а за счет предложения и спроса. Ведь часто мы свое видение, свое высказание уже изложили. Наша политика прежде всего направлена на поддержание баланса между экономической активностью и уровнем инфляции, именно направлена прежде всего достижение этих целей. Ayni damda Qozog'istonda istiqomat qilayotgan iqtisodchi Saparbay Jubayev prezident va Markaziy bank rahbarlarining gaplari bir-biriga qarama-qarshi emasligini aytadi. Iqtisodchiga ko'ra, ayrim holatlarda ma'muriy yo'llar bilan narxlarni tartibga solish samara beradi. Ma'muriy yo'l bilan ham, iqtisodiy yo'l bilan ham bahoni ozgina vaqtga ma'muriy yo'l bilan, iqtisodiy yo'l bilan uzoq vaqtga bahoni nazorat qilish mumkin. Chunki qaysi bir vaqtlarda to'g'ri ma'muriy ishlar ham kerak. Lekin bu manbi Normurodovniki iqtisodiy yo'llarni aytyapti. Prezidentimiz shu haliga qaysi bir bozorkommi, endi men bilmadim, bozorkom ungancha qiziqmasa kerak deyman, shu ozgina aytdimi gumonim bor deb. Shu ma'muriy yo'l bilan ham o'sirayotgan odamlarni tejash masalasida prezident aytgan gap to'g'ri. Nomini oshkor qilmagan yana bir kuzatuvchining aytishicha, prezidentning narxlarni tartibga solish borasidagi gaplari ichki auditoriyaga qaratilgan. Markaziy bank rahbarining chiqishi esa xalqaro jamoatchilikka narx borasida bozor qonunlarga amal qilamiz deya signal berish maqsadida aytilgan bo'lishi mumkin. Iqtisodchi Saparbay Jubayevning aytishicha, Qozog'istonda narx borasida davlatning aralashuvi kamdan-kam holatlarda kuzatiladi. Iqtisod nisbatan erkin bo'lganligi uchun narxlarni bozor belgilaydi. Ammo davlat standartlari asosida chiqadigan non narxi Qozog'iston hukumatining doimiy nazorati ostida ekanligini aytadi u. Iqtisodchiga ko'ra, O'zbekiston ham narxlarni bozor talabidan kelib chiqib, erkin ushlashi kerak. Erkinlashtirilsa, odamlarga shu yerlar tarqatib berilib, ko'proq ishlatilsa, to'g'ri O'zbekistonda ham ishlab chiqarishni ko'paytirish mumkin deb o'ylayman. Agarda to'g'ri, masalan, mana bug'doy masalasida bu O'zbekistonning hamma yeriga bug'doy ekani bilan baribir O'zbekiston talabiga menimcha yetmaydi u. Shuning uchun uni qiynab, xalqni qiynamasdan qaytanga ko'proq qimmatroq sotadigan narsani eksportga chiqarib, sabzavot mahsulotlarini chiqarib, o'rniga Qozog'istondan xalqi un, shu o'simlik yog'i, go'shtni import qilsak, menimcha shu yaxshi bo'ladi. Lekin bahoni cheklab ma'muriy cheklab bu bahoni to'xtatib bo'lmaydi. Bu mening tushunganim shu.